So'nggillarda aholini sifatli va uzluksiz elektr energiyasi bilan ta'minlash, qishloq joylarda kommunal xizmatlar sifatini yaxshilashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu esa odamlarning ertangi kunga bo'lgan ishonchining ortishiga xizmat qilmoqda. Navoiy hududida elektr tarmoqlari korxonasi misolida aytadigan bo'lsak, jami 260 mingga yaqin iste'molchilarga 95 dona podstantsiyalar, 13412 ming kilometr uzunlikdagi elektr uzatish tarmoqlari va 3621 dona transformator punktlari orqali elektr energiyasi yetkazib berilmoqda. Mana eskirgan elektr uzatish tarmoqlari va qurilmalarning texnik holatini yaxshilash uchun manzilli dasturlar ishlab chiqilib, joriy yilda 424.6 km past kuchlanishli elektr tarmoqlari va 102 dona transformator punktlarini yangitdan qurish va rekonstruksiya qilish ishlari bajarilishi rejalashtirilgan. Birgina Nabaxor tumanida 2022 yilda iste'molchilarni uzluksiz va sifatli elektr energiyasi bilan ta'minlash maqsadida 51.6 km 0410 kilovoltli havo elektr uzatish tarmoqlari, 16 dona transformator punktlarini modernizatsiya, rekonstruksiya hamda yangita qurish rejalashtirilgan. Xususan obod qishloq dasturi doirasida yuqori Beshrabot mahallasida 22 km elektr tarmoqlari hamda 4 dona transformator punktlarining yangitdan qurildi. Natijada hududdagi 700 ga yaqin xonadon barqaror elektr energiyasi bilan ta'minlandi. Bizning mahallamiz shu yil Obod qishloq mahallasiga tushdi. Ana shu yil davomida bizning qishlog'imizda juda ham yaxshi ishlar qilindi. Mana dam hujjat, toza ichimlik suvlari har bir xonadonga kiritildi. Mana elektr tarmoqlari, kabel sistemasi asosida yangilandi. Kecha kunduz chiroqlarimiz bor. Mana yo'llarga elektr nima chiroqlari, stolbalar qo'yildi. Ular kechasi bilan yo'llarimizni yoritib turadi. Energetika iqtisodiyot tarmoqlarini rivojlantirishda muhim manbalardan biri hisoblanadi. Mamlakatimizda ishlab chiqarishga investitsiyalarni jalb etish orqali zamonaviy texnologiyalarga asoslangan yangi korxonalarni tashkil etilishi sohada imkoniyatlarni yanada kengaytirishga zamin yaratmoqda. Jumladan, kichik sanoat zonalarining investitsiya jozibadorligini ta'minlash, mavjud hamda yangi tashkil etilayotgan sanoat korxonalarining barqaror ishlashi uchun zarur shart-sharoitlarni yaratish borasida ham salmoqli natijalarga erishilmoqda. 18-mart 2022 yil O'zbekiston Respublikasi prezidentining qaroriga asosan Navoiy viloyat hududi bo'yicha 22 ta Obod mahalla va Obod qishloq dasturi doirasida ish boshlandi. Obod mahalla dasturi doirasida 364 km 0410 kilovatli liniya, 10 mingdan ziyod apora, shundan 129 dona transformator punkti yangidan o'rnatilishi rejalashtirilgan bo'lib, bugungi holat bo'yicha dastur doirasida ishlar to'liq amalga oshirilmoqda. Shuningdek, 2022 yil O'zbekiston Respublikasi prezidentining 271 sonli qaroriga asosan kichik sanoat zonalarini elektr tarmog'i bilan tortilish ta'minlangan bo'lib, bugungi kunda ushbu dastur doirasida 3 ta yuqori kuchlanishli podstantsiya qurilishi rejalashtirilgan. Shundan hozirgi kunda Xatirish tumanida markaz podstantsiyamiz to'liq ishga tushirilib, hozirgi kunda elektr energiya bilan kichik sanoat zonasini ta'minlamoq. G'azon shahrida kichik sanoat zonasi to'liq elektrlashtirilgan. Hozirgi kunda Nurot tumanida kichik sanoat zonasi sim tortish ish jarayoni ketmoqda. Hozirgi kunda qurilishlarni bajarish uchun hamma narsamiz 100% ta'minlangan. O'zimiz zavod ishlab chiqarilayotgan seximiz, texnikalar hammasi yaratilgan shay holatda ishlar qizg'in davom etmoqda. Qurilishlar yakuni bilan Navoiy viloyat bo'yicha jami 22 ta Obod mahallamiz, Obod qishlog'imiz dastur doirasida 30 mingga yaqin iste'molchilar sifatli elektr energiya bilan ta'minlanadi. Bu borada Nurota tumanida amalga oshirilayotgan ishlar misolida aytadigan bo'lsak, joriy yilda dastur doirasida 27 km havo elektr uzatish tarmoqlari va 14 dona transformator punktlarida modernizatsiya hamda yangitdan qurish ishlari amalga oshirilyapti. O'zbekiston Respublikasi prezidentining kichik va maxsus sanoat zonalari faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan yangi tarmoqlarni tortish va 1 dona podstantsiyada modernizatsiya ishlari bajarilmoqda. Bugungi kunda Nurota tumanidagi Mustaqillik mahallasi hududida tashkil etilayotgan kichik sanoat hududi uchun 7 km uzunlikdagi 10 kilovolt tarmoqlarni qurish hamda qo'shimcha ravishda 2 dona transformator o'rnatishlari bajarilmoqda. Shuning bilan birgalikda 110-35 kun Nurota podstantsiyamizga qo'shimcha ravishda 10 megavatli transformator o'rnatildi hamda K59 markali kurun yashikalari o'rnatildi. Hozirgi kunda kabel tarmoqlarini yoqish ishlari tugatilgan bo'lib, 10 kilovoltli tarmoqlarda sim tortish va montaj ishlari amalga oshirilmoqda. Mazkur ishlar natijasida Nurota tumanidagi 10ga yaqin mahallalardagi iste'molchilar elektr ta'minoti yaxshilanadi hamda kichik sanoat hududidagi tadbirkorlik subyektlarini mustahkam va sifatli elektr energiya bilan ta'minlash bo'yicha yetarli darajada ishlar amalga oshiriladi.
Pas kuşlanışının tarmaklarını modernizasiya kılış ve yangılaş dasturu boyunca Nurota tuman hududunda 57 kilometr tarmaklarını kuruş hamda 14 dona transformatorlar yangılaş işleri bugünkü günde amalga oşurulmoqda. Albatta har bir sohaga zamonaviy texnika va uskunalarning tatbiq etilishi ish unumdorligiga xizmat qiladi. Bugungi kunda Xatir-Chikchik sanoat zonasi hududida 30 ga yaqin loyihalar ishga tushirilishi rejalashtirilgan bo'lib, umumiy qiymati qariyb 36 milliard so'm bo'lgan markaz nim stantsiyasining foydalanishga topshirilishi korxonalarning to'liq quvvatda va uzluksiz ishlashiga xizmat qiladi. Xatir tumani kichik sanoat zonasi hududini elektr energiyasi bilan ta'minlash uchun qurilgan markaz nim stantsiyasi bugungi kundagi quvvati 32 megavat amperni tashkil etmoqda. Ko'rib turganingizdek, mazkur nim stantsiya to'liq zamonaviy jihozlangan bo'lib, kichik sanoat zonasidagi tadbirkorlardan tashqari Xatir tumani markazidagi yashovchi 7000 dan ziyod iste'molchilarni sifatli elektr energiyasi bilan ta'minlashga xizmat qiladi. Bu 10 kilovatlik markaz nim stantsiyasi bo'lib, buni qurilish jarayoni 2020 yil may oyidan boshlangan. Mana bugungi kunga 2022 yil iyul oyiga kelib bu nim stantsiyani biz ishga tushirishga muvaffaq bo'ldik. Nim stantsiyamiz asosan kichik sanoat zonasini elektr energiya bilan uzluksiz ta'minlashga mo'ljallangan. Bu 2.1 kilometrlik ikki tomonlama 110 kilovoltlik tarmoq yetib keladi. Bu esa iste'molchilarni va kichik sanoat zonasidagi iste'molchilarni, tadbirkorlik subyektlarini uzluksiz elektr energiya bilan ta'minlashga imkon beradi. Markaz nim stantsiyamiz 16000 kilovolt amperlik ikkita kuch transformatori bilan jihozlangan. Mazkur turgan joyimiz avtomatik boshqaruv pulti hisoblanadi. Bu boshqa nim stantsiyalarimizdan farqi shunda buni hamma qulayliklarga ega, raqamlashtirilgan, taqsimlash qurilmalarimiz o'ta zamonaviy. Bu inson hayoti uchun xavfsiz hisoblanadi. Xatirchi tuman kichik sanoat zonasida 40 ga yaqin yirik tadbirkorlik subyektlarini elektr energiya bilan uzluksiz ta'minlashga mo'ljallangan. Tizimdagi bu kabi amaliy ishlar o'z navbatda respublikamizning sanoat hududi hisoblangan viloyatimizning ishlab chiqarish quvvatlariga elektr energiyasini bir maromda yetkazib berish bilan birga mamlakat taraqqiyotiga o'z hissasini qo'shadi. Bizning korxonamiz faoliyati 2017 yil tashkil topgan bo'lib, 2018 yildan tumanimizdagi kichik sanoat zonasida o'z qurilish ishlarimiz boshlaganmiz. Mana 2 yildirki korxonamiz o'z faoliyatini boshlab, xalqimizga un va yem mahsulotlarini yetkazib beramiz. Korxonamiz faoliyatini boshlagandan beri bizni qiynab keladigan eng muhim masalalardan biri bu elektr energiya bo'lib, yurtboshimizning kichik sanoat zonalaridagi elektr energiyani uzluksiz ta'minlab berish bo'yicha bergan topshiriqlardan keyin hozirgi kunda kichik sanoat zonamizni katta miqdordagi podstantsiya o'rnatildi. Mana hozirgi vaqtda elektr energiyamizdan muammo yo'q. Faoliyatimizni uzluksiz bir tekisda olib bormoqdamiz. Buning natijasida kelajakda o'z faoliyatimizni kengaytirib, yangi ish o'rinlari yaratmoqchimiz. Xatirchi tumanidagi kichik sanoat ishlab chiqarish zonasida katta ishlar olib borilyapti. Tadbirkorlik ishlari. Bunda beton zavodlari qurilyapti, boshqa un zavodlari qurildi, tekstil fabrikasi qurildi, yog'-moy zavodi qurildi. Shularga hammasiga e'tibor qilib, elektr energiyasi juda zarur bo'lgan edi. Oldinlari elektr energiyasiga juda tanqislik bo'lardi. Tumandagi ana shu qurilgan patsensa tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash uchun, tadbirkorlarda elektr energiyasi o'chmasligi uchun biz tadbirkorlar shulardan ruhlanib, nasib bo'lsa, xorijiy davlatlardan yaxshi uskunalarni olib quramiz va viloyatimizni, shu tumanimizni ravnaqiga ravnaq qo'shib ishlab chiqarishini ko'taramiz. Ta'kidlash joiz 2022-2026 yillarda viloyatda mazkur yo'nalishdagi ishlar bajarilishi natijasida 330 ta mahallalardagi 154000 dan ortiq aholi va yuridik iste'molchilarning elektr ta'minoti yaxshilanadi hamda tashkil qilinayotgan ishlab chiqarish korxonalarini barqaror elektr energiyasi bilan ta'minlash uchun 353 megavat amper qo'shimcha quvvat zaxirasi yaratiladi. Timur Baybekov, Bahodir Shodiyev, O'zbekiston 24 telekanali uchun Navoiydan tayyorlandi.